Hammangizga assalomu alaykum. Har kuni biz turli xil mahsulotlarni iste'mol qilamiz. Ular o'z tayyor holatiga qadar nimalardan tayyorlanishini o'ylamaymiz ham. Bugungi mavzu sizlarni hayratda qoldirishi mumkin. Bu ma'lumotlarni sizlar bilan baham ko'rishga qaror qildik. Do'konlarda sotib olinadigan 10 ta soxta mahsulotni bilib qo'yishingiz kerak deb o'yladik. Supermarketlar uchun kichik va yirik ishlab chiqaruvchilar qimmatroq va tabiiy ingredientlarni arzonroq o'rnini bosadigan narsalar bilan almashtirishni boshladilar. Va bu yirik korxonalarning pastki qismida sodir bo'lishi mumkin. Bu haqda yuqori rahbariyat soxtalashtirish haqida hatto bilmaydilar. Aksariyat odamlar o'ylagandek majburiy zahar emas. Ular kimyoning ko'pligi, allergenlarning mavjudligi sog'liq uchun xavfli bo'lishi mumkin. Ammo har doim ham past narxga ega bo'lgan mahsulotlar sifatsiz deya ayta olmaymiz. Sifatli mahsulotlar ham ko'p. Shunchaki ularni tarkibini ko'rayotganda bunga e'tibor berishingizni iltimos qilgan bo'lardik. Bunday mahsulotlardan biri muesli granulalari. Ko'pchilik nonushtaga tuxum yoki boshqa sog'lom oziq-ovqat o'rniga oson tayyorlanadigan muesli granulalarini tanlashadi. Siz do'konda sotib olayotgan muslining har bir qadoqida siz uchun umuman kerak bo'lmagan narsalar va ko'p miqdordagi shakar yashiringan. Shuning uchun agar siz chindan ham sog'lom granola iste'mol qilmoqchi bo'lsangiz, quritilgan mevalar, kungaboqar urug'lari bilan jo'xori unini sotib oling. Ularni aralashtiring. Chindan ham sog'lom nonushta qilgan bo'lasiz. Marmelad ayiqchalari. Hayotda hech bo'lmaganda bir marta yorqin marmelad ayiqlarini tatib ko'rgan bo'lsangiz kerak. Ushbu jozibali shirinlik ko'zga chiroyli ko'ringani bilan aslida qanday ingredientlar qo'shilishligini hammamiz ham bilmaymiz. Shunchaki shakar siropi va suv qo'shib tayyorlanadi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak. Ammo bunday emas. Marmeladga 90% jelatin qo'shiladi. Aslida jelatin moddasi sigir va cho'chqalarning suyaklaridan va terilaridan, boshqacha aytganda mahalliy chiqindilardan olinadi. Siz tasavvur qila olasizmi? Bu chiqindi u yerda sindirilib maydalanadi va qaynatiladi. So'ngra marmeladli ayiqcha hosil bo'ladi. Vegetarianlar uchun ham bu mahsulotni tavsiya qilmagan bo'lardik. Ammo aytishimiz kerakki, o'simliklardan tayyorlanadigan jelatinlar ham bor. Hayvonlarning jelatinlari o'simlik jelatiniga qaraganda ancha arzon va deyarli barcha ishlab chiqaruvchilar uni tejash uchun foydalanishadi. Krabby palchka deb nomlanuvchi qisqichbaqa tayoqchalari. Ba'zilar qisqichbaqa tayoqchalarini yaxshi ko'radi. Bilasizmi, ularga qancha qisqichbaqa go'sht qo'shiladi degan savolga to'g'ri javob berish qiyin. To'g'ri javob hech qancha. Bunga ishonish qiyin, ammo qisqichbaqa tayoqchalarga qisqichbaqa mahsuloti emas, balki baliq farshlari qo'shiladi. Bu tayoqchalar ancha yillar oldin Yaponiyada paydo bo'lgan, ammo hamma mamlakatlarda ham ildiz otmagan. Yaponiyaliklar ta'mni yaxshilash uchun tuz ziravorlari va boshqa ingredientlarni solib, keyin qizil rang qo'shib qisqichbaqa tayoqchalari deb nomlashgan. Ishonmasangiz, uni tarkibini tekshirib ko'rishingiz mumkin. Pringles qovurilgan kartoshkalari. Hammamiz o'ylaymizki, Pringles chipslari chiroyli kesilib, ziravorlar qo'shib yog'da qovuriladi deb. Shunday o'ylayotgan bo'lsangiz, aslida unday emas. Pringles tarkibida kartoshka miqdori atigi 40% ni tashkil etadi. Qolgan hamma narsasi bu kraxmal uni va suvdan tashkil topgan. Bu texnika natijasida biz odatlangan yumaloq to'q sariq rangli chipslar tayyor holatga keltiriladi. Sok. Deyarli barcha ishlab chiqaruvchilar o'zlarining mahsulotlarini 100% tabiiy ekanligini ta'kidlashadi. Ammo paketdagi sharbatning ta'midan yangi siqilgan sharbatning ta'mi juda farq qiladi. Qadoqdagi sharbatlar konsentrantdan tayyorlanadi va juda uzoq vaqtgacha saqlash mumkin, hatto bir necha yillar ham. Tabiiy sharbat juda ham tez sifatini yo'qotadi. Endi siz ularning farqini bilib oldingiz. Kalbasa va farsh. Ishlab chiqaruvchilar kalbasa mahsulotini hammasini ham go'shtdan tayyorlashmaydi, chunki bu ularga qimmatga tushadi va kompaniyaga katta zarar olib kelishi mumkin. Shuning uchun kalbasa va farshlarga umuman keraksiz mahsulotlardan, masalan suyaklar, hayvonlar terisi va shunga o'xshash ozgina go'shtli narsalardan qo'shiladi. Uni katta stanoklardan maydalashadi va har xil konsentratlar qo'shib tayyorlashadi. Buni odamlar uchun ziyonli deb ham ayta olmaymiz. Menimcha kalbasa yegandan ko'ra 100 gram go'sht iste'mol qilgan afzalroq. Va nihoyat go'shtning quyi toifasidagi o'rnini bosadigan tayyor mahsulotlardan biri soya. Hamma soyalar hozir GMO. O'zimizning qishloq xo'jaligimizda hammasi agressiv modifikatsiyalangan bo'lib, biz allaqachon tabiiylarini almashtirganmiz. Shuning uchun soya tarkibidagi sog'lom oziqqa ham dunyo sanoatida deyarli qolmagan. Tuzlangan va quritilgan baliq mahsulotlari. Savdogarlarning so'zlariga ko'ra, bu mahsulot sifatini va barcha foydali moddalarini saqlab qolishga ishonishadi. Ammo mutaxassislar bu mahsulotga issiqlik bilan ishlov berishini va keyin cho'zilib ma'lum shaklga kelishini aytishmoqda. Tayyor mahsulotni vakuum paketga qadoqlanadi. Bu mahsulotni uzoq vaqt davomida tashish va saqlashga yordam beradi.
Bunday ishtahani qo'zg'atadigan mahsulot ta'mi va foydali ozuqasini yo'qotmaydi. Agar siz diqqat bilan qarasangiz, rasmda unchalik ham yoqimli bo'lib ko'rinmaydi. Siz sotib oladigan mahsulot haqiqiy tarkibiga mos keladigan go'zal bo'lib ko'rinadi. Aslida xilma-xil qimmatbaho ko'rinishga ega mahsulotni biz eng past turini sotib olamiz. Yana bir qiziq faktlardan biri qadoqlash. Bizning sanoatimizda 100% Rossiya mahsuloti bo'lib tuyuladigan ko'plab brendlar mavjud bo'lib, aslida ular uzoq vaqtdan beri mamlakatda joylashgan fabrika zavodlarini ishlab chiqaradigan chet elliklar tomonidan qat'iy egalik qilib kelinadi. Bu esa mamlakatga soliq olib keladi va ish joylari bilan ta'minlaydi. Masalan, siz bilgan Rossiyaning Shedredushi shokoladi aslida Nestle kompaniyasiga tegishli. Yana Vazdushniy shokolad va Yubileyniy pechenyesi AQShning Kraft Foods kompaniyasining mahsulotidir. Belchika va Shimol ayig'i konfetlari Norvegiyaning Orkla kompaniyasiga tegishli. Veselyi molochnik va Domik deревни sut mahsulotlari esa AQShning PepsiCo kompaniyasinikidir. Prostakvashina, Rastishka Frensening Danone mahsuloti. 48 kopek marojnasi ham Nestle kompaniyasiniki. Baltika, Nevski, Jigulyovka pivolari Daniyaning Carlsberg kompaniyasinikidir. Tez tayyorlanadigan vermishel xamirlari. Hayotingizda bir marta ham tez tayyorlanadigan xamirni qanday tayyorlashni ko'rganmisiz? Bu dunyodagi eng keng tarqalgan 10 ta oziq-ovqat mahsulotlaridan biridir. Masalan, ba'zilar talabalik davrida uni doimiy ravishda yeyishga harakat qilishadi. Bu mahsulotning shunchalik ommabop mashhurligiga sabab uning arzonligidir. Siz bu ovqatni tayyorlash uchun jiddiy harakatlar qilishingiz shart emas. Masalan, uni ishlash uchun o'zingiz bilan olib ketishingiz va uzoq vaqt davomida saqlashingiz mumkin. Shuning bilan uning ijobiy tomonlari tugaydi. Endi bilishingiz kerak bo'lgan ma'lumot. Mahsulotga mol go'shti, dengiz mahsulotlari yoki tovuqni ta'mini beruvchi natriy glyukamidi kabi eng past imitatorlar qo'shiladi. Bu esa uni yanada elastik va bardoshli qiladi. Keyingi bosqichda xushbo'ylashtiradigan emulsifikatorlar qo'shiladi. Quruq aralashma maxsus mashinaga yuboriladi. Suvga tushkunini qo'shiladi va bu xamirni tik holatga keltiradi. Spiral esa mahsulot shaklini berish uchun qalinligini millimetrga kesib chiqadi. Xamir 100 daraja issiqlikdan so'ng 10 daqiqa davomida maxsus idishlarda saqlanadi. Mahsulot issiqlik bilan ishlov berilganda undagi kraxmal va sho'r suv chiqib ketadi. O'simlik moyi surkilgan yo'laklardan uni bo'laklarga bo'linadi. 150 darajali haroratdan so'ng 10-15 daqiqa davomida qovuriladi va 25-33 darajaga qadar sovutiladi. Tayyor mahsulotni qutilarga joylab, do'kon peshtaxtalariga yuboriladi. Bunday mahsulotni iste'mol qilish o'zingizga bog'liq. Shunchaki uni qanday tayyorlanishini bilib qo'yishingiz foydadan xoli emas. O'ylaymizki, bugungi videorolikimiz sizga qiziq bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'ling va eng top videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Tomosha qilganingiz uchun rahmat.